Ko'zlari bilamanda. Keyin aytaymi, baribir siz uyga kiramiz dedi. Rahmat. Man baribir sizlardan xafaman. Sizlar shu bitta muammo bo'lmasa kelmaysizlarda. Muammo bo'lsa kelasizlar. Muammo bo'lsa kelamiz, vaqt topamiz. Ha. To'g'ri. Voyjonlar, xullas kalom, voy xudoyim, bola oyisi bilan bu jonisi shunaqa siqilib ketibdida. Кесарево bo'lasan, qachon кесарево bo'lasan bular? Yo, 4-fevral кесарево bo'lasan deb aytishyapti. Biza buni xohlamayapmiz, nimaga qarab aytyapti, shunchalik osonmi кесарево deyish deb aytishyapti. Charchaganimni qaranglar. Hech qanaqa кесарево bo'lmaydilar, simfizitlari ham unaqa katta emas. И eng zo'r tomoni, bilasizmi, qaytaga qizingiz shunaqa tug'ishga zo'r, bolani boshi таз ni ichiga shunaqa chiroyli joylashgan, oson tug'adilar. Uchinchi, ikkinchi, uchinchida shu dardingiz kelib, 3 kilo 300, 3 kilo 400.